Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. Yaşınızı sağlayacaksın. Yaşın Çerçemezsen. Hizmet. Ben yekine non. Hop. Bir kilo piyaz. Hop. Ve kısakıllı için isim. Buldu buldu. Buldu. İki tane non ha. Bunu 2000 son buldu. Taşkarı'daki su yüzü bile ha. Hazır. Mana bu. Kelib turing. Salomat bo'ling. Xo'p, sog' bo'l. Suvni xaridaringdan olib ketaverasiz, hozir yetib. Xo'p. Keling aka birodar. Siz nima bir narsa tanladingizmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom rahmatullohi va barakatuh. Tanlash qochmas. Hozir kuzatib turibman. Bir ikki xaridorlarga mahsulotlarni tortib berishdan avval tarozini artyapsiz. Ha. Buning sababini bilsam bo'ladi. Mo'min musulmonlarga atrofdan uchib tushgan changni qo'shib tortib qo'yishdan qo'rqaman. Bilasiz-ku, tarozini ish og'ir. Bilasizmi, sizni bu ishingiz bir necha asrlar avval Fuzayl ibn Iyoz rahmatullohi alayhi bilan bo'lgan bir voqeani yodimga soldi. U kishining o'g'illari Ali ibn Fuzayl rahimahulloh tarozisini libosining bir uchi bilan artayotganda Fuzayl hazratlari kelib so'raydilar. O'g'lim, nima qilyapsiz deb so'raganlarida xuddi siz bergan javobni aytgan o'g'illar. Shunda Hazreti Fuzayl rahimahulloh bilasanmi o'g'lim, sening bu ishing mening nazdimda ikkita nafil haj 20 ta nafil umradan afzal deb ko'z yoshlarini tiya olmagan ekanlar. Mashalloh. Alloh taolo savdoingizga baraka bersin. Zero rostgo'y omonatdor savdogarlar qiyomat kuni payg'ambarlar, siddiqlar va shahidlar bilan birga bo'lishadi. Rahmat sizga. Bu hikmatli so'zni birinchi bor sizdan eshityapman. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Bizga bu omonatdorlikni otamiz meros qilib qoldirib ketgan. Alloh rozi bo'lsin o'sha otangizdan. Rahmat sizga. Sog' bo'ling. Menga 4 ta nom berib yuboring. Xo'p bo'ladi.